Lazbek Mullajonov o'zining ustida tinimsiz ishlaydigan, mehnat qiladigan va zarba ko'taradigan bokschi, ammo uning zarbalarini raqiblari ko'tara olmaydi. Biz buni Lazbekning ko'p janglarida ham guvoh bo'lganmiz. Misol, prof boksda ham o'sha 2-3 jang o'tkazgan va ularning barchasini nokautdan g'alaba qozongan. Bizni havaskorda ham ko'rganmiz nokautlarini va nokdaunlarini ham. O'sha Lazbek emotsiyaga berilmaydigan, o'sha juda ham kamtar, jiddiy bokschi. Lazbek Mullajonov harbiylar o'rtasida jahon chempion, 2 karra Osiyo chempioni. O'sha Orga Osiyo chempionatida ko'rganmizlar, Qozog'istonda Kamchibek Kunkayev bilan finalda jang qilgan va uni 5-0 hisobida mag'lubiyatga uchratgan. Kamchibek Kunkayev u juda ham kuchli bokschi. O'shani mag'lubiyatga uchratdiki, demak Lazbek juda ham kuchli bokschi. Hozirgi paytda Parij Olimpiadasiga litsenziyani qo'lga kiritgan va hozir o'sha yerda Olimpiadaga tayyorgarlik ko'rmoqda. Xudo xolasa biz undan yaxshi natijalarni kutib qolamiz. Nafaqat natijalarni, biz undan o'sha oltin medalni ham vatanga kelishini kutib qolamiz. Xudo xolasa vatanga olib keladi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz: Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plosh. O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev yosh bo'lishiga qaramasdan havaskor boksda yaxshi natijalarga erishib kelmoqda. Hozirgi paytda u jahon chempioni sifatida qayd etilgan, ya'ni o'sha Qumor o'yinida bo'lgan jahon chempionatida oltin medalni qo'lga kiritdi. Hozirgi paytda Parij Olimpiadasiga ham yo'llanmani qo'lga kiritdi va hozir o'sha yerda mashg'ulotlarni olib bormoqda. Bundan tashqari IBA chempionlar oqshomida ham 2 jang o'tkazdi va ularning ikkalasida ham g'alaba qozondi va hozirgi paytda IBA chempionlik kamari uchun asosiy da'vogar sifatida qayd etilgan. Biz Asadxo'jani yosh bo'lishiga qaramasdan juda ham agressiv jang qilishiga har doim qoyil qo'yganmiz. Uning janglarini menimcha barcha miriqib tomosha qilsa kerak. Biz Parijda ham Asadxo'jadan chiroyli g'alabalarni kutib qolib, nafaqat g'alabalarni, biz undan oltin medalni ham olamiz va biz unga ishonamiz. Albatta, vatanimizga oltin medalni olib keladi, Xudo xolasa.